Fransa faylasufi Voltaire o'z vaqtida shunday degan. Odamga biz bahona qachon beramiz? Aynan uni javoblari bo'yicha emas, berayotgan savollar bo'yicha. Nimaga men Voltaire'ning shu gaplarini esladim? Hurmatli do'stlar, bilasizlar, har bir ko'rsatuvni men aynan xalq so'zi rubrikasi bilan boshlayman. Ya'ni siz yuborgan savollar bo'yicha eng qiziqarli 7 savollar. Endi bilasizlarmi, mana shu savollar nihoyatda ko'p kelyapti. Sizlarga katta rahmat, o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Lekin bitta narsani men aytmoqchi edim. Menga ko'proq aynan son emas, sifati kerak edi. Chunki men bilaman, ba'zi bir teleboshlovchilarni mana shu savollarga o'rgatib qo'yishgan. Ya'ni san'atga qanaqa qilib kirib kelgansiz? San'atdan qanaqa qilib chiqib ketmoqchisiz? Armoningiz, orzuingiz, har xil shaxsiy savollar. Shuni ham bilib qo'yinglar. Mana shu ko'rsatuvda, mana ko'rsatuvimda 3 toifadagi savollarni san'atkorlarga berish mumkin emas. Birinchisi, bu siyosiy savollar. Chunki bu chunki. Ikkinchisi, diniy savollar mumkin emas. Va uchinchisi, san'atkorni shaxsiy hayoti bilan bog'liq bo'lgan savollarni mutlaqo yuborish mumkin emas. Iltimos, agar mana shu kursda sizlarga yoqayotgan bo'lsa, o'zingizlar savolingizni bundan oldingi toifadan, ya'ni qachon kirib kelgansiz san'atga, qanaqa qilib kirib kelgansiz, armoningiz, ularni yo'qotinglar, iltimos. Ikkinchisi, bu aynan mana shu 3 kategoriya bo'yicha iltimos, buni ham yozmanglar. Va uchinchisi, axir hamisha iltimos qilamanku, savollar tishi tegmagan emas, bolta tegmagan emas, lapatga tegmagan bo'lishi kerak. Qiziqarli, noan-anaviy, bu narsani angliyada thinking in outside of the box, ya'ni noan-anaviy fikrlash deyiladi. Bu savollarni o'zim ham qilib qo'ysam bo'ladi sizning o'rningizga. Sizdan iltimos qilmagan holda, lekin men juda ham xohlaymanki, sizlarda mana shunaqangi to'g'ri va chiroyli noan-anaviy savollar berish madaniyati shakllanishini. Yaqinda Mirzabek Xolmedov oldimga kelgan paytda intervyuga u menga aytib berdi. Menga mana shu savolni juda ham ko'p berishadi. San'atga qanaqa qilib kirib kelgansiz? Va Mirzabek Xolmedov bu safar shunaqa o'sha vidushchiligiga javob qaytaribdi. Darvozalarni ochib kirib kelganman. Shuning uchun iltimos, hurmatli do'stlar, chiroyli savollarni berishni o'rganamiz va mana shu savollarni har safar kursdagimga yuborasizlar degan umiddaman. Qolaversa, amerikalik psixolog Del Karnegini zo'r gap bo'lgan. Bu dunyoda to'g'ri savol berishni bilish bu juda katta san'at va madaniyat. Men ishonchim komil. Meni muxlislarim va mana shu kursni ko'rayotgan barcha odamlar madaniyatli va savodli. Salomat bo'linglar.